Qadrdon do'stlarga 12-kanal jamoasi nomidan qaynoqqina salomlar. Prezidentlarning bugungi hayoti, faoliyati haqida ko'p narsani bilamiz. Sababi ular barcha mashhur insonlar kabi hamisha odamlarning ko'z o'ngida hayot kechirishadi. Ammo ularning bolaliklari, yoshliklari qanday o'tgani haqida bilasizmi? Misol uchun, Turkmaniston prezidenti aslida shifokor hisoblanadi. Agar prezidentlarning avval kim bo'lgani, mutaxassisligi qanday ekanligi va mamlakat prezidenti lavozimigacha qanday uzoq yo'lni bosib o'tgani haqida to'liq ma'lumot olishni istasangiz, bizdan uzoqlashmang. Gurbanguli Berdimuhamedov, tish doktori. Buyuk Arkadak degan nomga sazovor bo'lgan prezident 1957-yilda Ashxobod tumani Baparab qishlog'ida tug'ilgan. 1979-yilda Turkman davlat tibbiyot institutining stomatologiya fakultetini, keyin esa aspiranturani tamomlagan. Tibbiyot fanlari doktori, ijtimoiy gigiyena va sog'liqni saqlash tashkiloti professori. Karyerasini 1980-yilda tish shifokori sifatida boshlagan. 1980-yildan 1982-yilgacha Ashxobod tumanidagi Irik Qala qishlog'idagi vrachlik punktida stomatolog bo'lib ishlagan. 1982-yildan 85-yilgacha Ashxobod viloyatining shtatdan tashqaridagi stomatologi hisoblanadi. 1985-87-yillarda Ashxobod viloyatining Keshi qishlog'ida Markaziy tuman shifoxonasining stomatologiya bo'limi boshlig'i va Ashxobod viloyati bo'yicha bosh shifokor bo'lib ishlagan. 1990-1995-yillar terapevtik stomatologiya kafedrasi assistenti, dotsent, Turkman davlat tibbiyot instituti stomatologiya fakulteti dekani sifatida ish olib borgan. 1995-1997-yillarda Turkmaniston Sog'liqni saqlash va tibbiyot sanoati vazirligining stomatologiya markazi direktori bo'lgan. 1997-yildan Turkmaniston Sog'liqni saqlash va tibbiyot sanoati vaziri, 2001-yildan Turkmaniston Vazirlar Mahkamasi raisining o'rinbosari, 2007-yil 11-fevraldan Turkmanistonning ikkinchi prezidenti bo'ldi. Ana shunday do'stlar, bir so'z bilan aytganda Turkmaniston yetakchisining asl mutaxassisligi tish shifokori. Sooranbay Jeenbekov, o'qituvchi. Qirg'iziston prezidenti 1958-yilda Qorakulja qishlog'ida tug'ilgan. 18 yoshdan boshlab O'sh viloyatining O'zgan tumanidagi Lenin maktabida rus tili o'qituvchisi bo'lib ishlagan. 1983-yildan boshlab zootexnik sifatida 5 yil davomida ish olib borgan. 80-yillarning oxirlarida Kommunistlar partiyasi tuman komitetida o'qituvchi sifatida ishlagan. 2 yil mobaynida u partiya tashkilotining o'qituvchisidan partiya komissiyasi direktori darajasigacha ko'tarildi. 1993-yilda Sooranbay Sharipovich O'sh viloyatidagi kolxoz xo'jaligi raisi etib saylandi va 95-yilda Qirg'iziston parlamentiga a'zo bo'ldi. 1996-yilda agrar masalalar bo'yicha qo'mita raisi etib saylandi va ayni paytda Jeenbekov boshchiligidagi ishchi guruhi Qirg'izistonning yer kodeksini ishlab chiqdi. 2000-yilda parlamentning vitse-spikeri, 2008-yilda esa Qirg'iziston qishloq xo'jaligi, suv xo'jaligi va qayta ishlash vaziri bo'lgan. Konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish bo'yicha referendumdan keyin Jeenbekov iste'foga chiqdi. Aprel 2010 inqilobidan so'ng esa Jeenbekov gubernator va keyinchalik O'sh viloyati hokimi etib tayinlandi. 2012-yil 16-avgust kuni Jeenbekov O'sh viloyatida hukumatning ishonchli vakili lavozimiga tayinlandi va u yerda 3 yil ishladi. 2015-yilda Jeenbekov davlat kadrlar xizmati boshlig'i bo'lib, 1 yil o'tib prezident ma'muriyati rahbarining o'rinbosari sifatida ish olib bordi. 2016-yilda respublika bosh vaziriga aylandi. 2017-yilga kelib Qirg'iziston prezidenti etib saylandi. Shavkat Mirziyoyev, ilmiy xodim. O'zbekiston rahbari 1957-yilda Jizzax viloyatida tug'ilgan. Maktabni tugatgach, Shavkat Miromonovich Toshkentga bordi. U yerda irrigatsiya va melioratsiya institutiga o'qishga kirdi. Ta'lim dargohini bitirganidan so'ng Mirziyoyev kafedrada kichik ilmiy xodim sifatida ishladi. 1990-yilda O'zbekiston Oliy Kengashi deputati etib saylandi va 1994-yilda mamlakat yangi parlamentining deputati bo'ldi. 1992-yilda Mirzo Ulug'bek tumani
96-yilda Jizzax viloyati hokimi sifatida ishladi. 1999-yilda esa Jizzax viloyatidan deputat etib saylandi. 2002-yilda Samarqand viloyatiga hokim bo'ldi. 2003-yil dekabrda esa O'zbekiston bosh vaziri lavozimiga tayinlandi. 2016-yil 4-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylandi. Qosim-Jo'mart To'qayev, elchixona xodimi. Qosim-Jo'mart To'qayev Qozog'iston davlat arbobi, siyosiy fanlar doktori, mamlakat prezidenti. U 1975-yilda SSR Tashqi ishlar vazirligining Moskva davlat xalqaro aloqalar institutini bitirgan. 1975-1979 SSRning Singapurdagi elchixonasi xodimi bo'lib ishlagan. 1979-yildan 1985-yilgacha SSR Tashqi ishlar vazirligida turli lavozimlarda ish olib borgan. Keyinchalik SSR Tashqi ishlar vazirligi diplomatik akademiyasida tahsil olgan. Qozog'iston Respublikasi Tashqi ishlar vazirining o'rinbosari, Tashqi ishlar vaziri, bosh vazir o'rinbosari, bosh vazir, Tashqi ishlar vaziri, Senat raisi, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining o'rinbosari, Senat raisi sifatida ishlagan. 2019-yilning 10-iyun kuni esa mamlakat prezidenti etib saylandi. Emomali Rahmon, muhandis. Rahmonov Emomali Sharipovich 1952-yil 5-oktyabrda Tojikiston SSR Kulyab viloyati Dangara qishlog'ida tug'ilgan. 1969-yilda Kaliningrad shahridagi 40-sonli texnikaviy injenerlar texnikumini elektr muhandisligi bo'yicha tamomlagan. Texnik maktabni tugatib, Kurgan shahridagi yog' zavodida ishlagan. 1971-yildan 1974-yilgacha 3 yil davomida Emomali Rahmon Tinch okeani flotida xizmatda bo'lgan. 1982-yilda Tojik Milliy universiteti iqtisod fakultetining sirtqi bo'limini tugatgan. 1987-yildan 1992-yilgacha Dangara tumani firmasining direktori lavozimida ishlagan. 1990-yilda Tojikiston Respublikasi Oliy Kengashining xalq deputati etib saylandi. 1992-yilda Kulyab viloyati xalq deputatlari kengashi ijroiya qo'mitasi raisi, keyinchalik Tojikiston Respublikasi Oliy Kengashi raisi etib tayinlandi. 1994-yildagi umummilliy saylovlarda Emomali Rahmon 59% ovoz bilan prezidentlik vazifasiga kirishdi. Vladimir Putin, razvedkachi. Vladimir Putin 1952-yilda Sankt-Peterburg shahrida tug'ilgan. Sankt-Peterburg universitetining yuridik fakultetini tugatgan. O'qishni tamomlagach, davlat xavfsizlik organlariga ishga yuborilgan. Germaniya Demokratik Respublikasida razvedka xodimi bo'lib ishlagan. 1990-yildan Sankt-Peterburg universiteti rektorining yordamchisi, Sankt-Peterburg shahar kengashi raisi maslahatchisi, Sankt-Peterburg shahri merligida tashqi aloqalar bo'yicha qo'mita raisi, Rossiya Federatsiyasi prezidenti ish boshqaruvchisi o'rinbosari, Rossiya Federatsiyasi prezidenti ma'muriyati rahbari o'rinbosari, Rossiya Federatsiyasi prezidenti bosh nazorat boshqarmasi boshlig'i, prezident ma'muriyati rahbarining birinchi o'rinbosari, Rossiya Federatsiyasi Federal xavfsizlik xizmati direktori, hukumat raisi sifatida ish olib borgan. 2000-yil 26-martdan Rossiya Federatsiyasi prezidenti etib saylangan. Donald Trump, tadbirkor. Donald Trump 1946-yilda Nyu-Yorkda tug'ilgan. Amerikalik sobiq tadbirkor, aktyor, teleboshlovchi, yozuvchi, jamoat arbobi. 2017-yil 20-yanvardan AQShning 45-prezidenti, qurilish ishlari bilan faoliyat yuritadigan shirkat hamda kazinolar ishini boshqaruvchi. Shuningdek, turli xil biznes tarmoqlarini o'z ichiga olgan kompaniya asoschisi, NBC telekanalining egasi. Tramp o'zining noodatiy hayot tarzi, muomala madaniyati, shuningdek, nomzod deb ataluvchi teleshousi orqali dunyoga mashhur. Forbes jurnalining dunyoning eng badavlat kishilari ro'yxatida Tramp 1980-yillar oxirida paydo bo'lgan. Hozirda prezident 7 milliard dollar boyligi bilan dunyo boylari ichida 230-o'rinda turadi. 2009-yili Tramp vitaminlar ishlab chiqaruvchi Trump Networks shirkatiga asos soladi. Shirkat bir necha turdagi vitaminlar ishlab chiqaradi. Emmanuel Macron.
Emmanuel Makron, fransuz siyosatchisi va sobiq bankir, Fransiyaning 25-prezidenti, Olg'a partiyasining yetakchisi, Fransiyaning sobiq iqtisodiyot, sanoat va hisob-kitob ishlari vaziri bo'lgan. Bu lavozimni Manuel Valls ikkinchi hukumatida 26 avgust 2014 yildan 30 avgust 2016 yilgacha egallagan. Fransiyaning 2017 yilgi prezident saylovida g'alaba qozongan, shu bilan Fransiyaning eng yosh prezidenti bo'lishga erishgan. Vladimir Zelenskiy, qiziqchi. Vladimir Aleksandrovich Zelenskiy, Ukraina prezidenti, Ukraina qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni, mamlakatning eng mashhur odamlaridan biri. U 1978-yilda tavallud topgan. Zelenskiy 11-sinfda o'qib yurgan paytlari Quvnoqlar va zukkolar guruhini tashkil qilgan. Keyinchalik mamlakatdagi eng mashhur qiziqchilardan biriga aylangan. Ko'plab filmlar va seriallarda rollar ijro etgan. Bir qancha filmlar uchun ssenariylar yozgan. Prodyuser, rejissyor va dublyaj ustasi sifatida ishlagan. 2019-yilning 20-may kuni prezident sifatida davlat qasamyodini qabul qildi. Do'stlar, umid qilamizki, bugungi videomiz sizga ma'qul bo'ldi. Fikrlaringizni izohlar orqali kutib qolamiz. Yana ko'rishguncha omon bo'ling.